Bugungi kunda mamlakatimizda qariyb 14 mingta dorixona aholini dori vositalari va tibbiy buyumlar bilan ta'minlab kelmoqda. Ularning faoliyatida qonunchilik talablariga qat'iy rioya etilishi, aholiga sifatli, xavfsiz va samarali dori vositalari yetkazib berilishi eng muhim vazifalardan biri hisoblanadi. Mazkur talablarga qay darajada amal qilinmoqda? Farmatsevtika mahsulotlari xavfsizligi markazi tomonidan dorixonalar faoliyati ustidan davlat nazorati muntazam ravishda amalga oshirilmoqda. Joriy yilning birinchi yarmida respublika hududlarida o'tkazilgan 634 ta nazorat tadbiri davomida qator qonunbuzarlik holatlari aniqlanib, ularga nisbatan qonunchilikda belgilangan tartibda tegishli ta'sir choralari ko'rildi. Hozirgi kunda 74 ta dorixona va farmatsevtika faoliyati bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlik subyektlarini 74 tasini litsenziyasi to'xtatildi. 33 tasi litsenziyasi sud tomonidan bekor qilindi va 64 tasi hozir sud jarayonida. O'tkazilgan nazorat tadbirlarining 254 tasi retsept asosida realizatsiya qilinadigan dori vositalarini retseptsiz realizatsiya qilish tartibini buzganlik bo'yicha bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Nazorat tadbirlaridan ko'zlangan maqsad bemorlarning qo'liga sifatli, arzon, hamyonbop dori vositalarini yetkazish, yurtdoshlarimizning salomatligini muhofaza qilish. Nazorat tadbirlari natijalariga ko'ra 241 ta holatda dori vositalarini shifokor retseptsiz realizatsiya qilish, 10 ta holatda esa sifatsiz mahsulotlarni saqlash, tashish va muomalaga chiqarish bilan bog'liq qonunbuzarliklar aniqlandi. Mazkur holatlar yuzasidan tegishli ma'muriy javobgarlik choralari qo'llanildi. Nazorat tadbirlari nafaqat qonunbuzarliklarni aniqlash, balki ularning oldini olishga ham qaratilgan. Dorixonalarda nazorat tadbirlarini o'tkazishdan maqsad ushbu dorixona litsenziya talab va shartlari asosida faoliyat yuritayotganligi hamda dori vositalari, tibbiy buyumlarni tasdiqlangan ta'minotchilardan xarid qilayotganligi, ushbu dori vositalari dorixonada saqlash sharoitlari hamda shu dorixonada faoliyat yuritayotgan xodimlarning malakasi muntazam ravishda oshib borilayotganligi, dori vositasini xaridorga yetkazib berilishi, xaridor bilan o'zaro suhbatlashuv, dori vositasini retsept bo'yicha sotilishlari va boshqa talab va shartlarini muntazam ravishda amalga oshirilayotganligini nazorat qilishdan iborat. Markaz tomonidan profilaktik tadbirlarga ham alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. Joriy yilning 6 oyi davomida hududlarda 50 dan ortiq profilaktik tadbir o'tkazilib, 4 mingdan ziyod farmatsevtika sohasi vakillari qamrab olindi. Ularda amaldagi qonunchilik talablari, sohada amalga oshirilayotgan islohotlar hamda yangilangan tartib-tamoyillar yuzasidan atroflicha tushuntirishlar berildi. Farmatsevtika bozorida qonuniy faoliyatni ta'minlash, dori vositalari muomalasida belgilangan talablarga so'zsiz rioya etilishini nazorat qilish hamda aholi salomatligida ishonchli himoya qilish farmatsevtika mahsulotlari xavfsizligi markazining ustuvor vazifalaridan biri bo'lib qoladi.